Millar dasturiga poytaxtimiz Toshkent shahrida 21 nafar fuqarolar ovqatdan zaharlanib shifoxonaga yotqizilgani haqida xabar kelib tushdi. Bu ma'lumotlar qanchalik asosli? Bugun biz ushbu savollarga javob topish maqsadida jurnalistik surishtiruv o'tkazamiz. Sanitariya epidemiologiya xizmatining xabar qilishicha poytaxtimizda faoliyat ko'rsatayotgan qurilish firmasining ishchilarida ovqatdan zaharlanish holati aniqlangan. Aniqlik kiritilishicha qurilish firmasining ishchilari tez tibbiy yordam mashinasida respublika ixtisoslashtirilgan epidemiologiya, mikrobiologiya va parazitar kasalliklar ilmiy amaliy tibbiyot markazi qabul bo'limiga ovqat toksik infeksiyasi shubhasi bilan olib kelingan. Biz dastlab ovqatdan zaharlanganligi aytilayotgan bemorlar bilan suhbatlashdik. O'sha kuni kechki payt oshxonadan lag'mon, yana shuning o'xshagan birikta o'zining ovqatlari bor, o'shalarni iste'mol qilgandik. Keyin bu kuni shanba kuni abetdan boshlamasdan qochib boshladi. Istima qilib yotib qoldim abetdan keyin soat 3-4larida. So'ngra kechasi ko'nglim aylib ichim ketib boshladi, keyin bu yerga olib kelishdi. Bolalar aytdi-da, lag'monni ozroq hidi bor ekan deyishdi. Ba'zilar yebdi, ba'zilar yemabdi-da. Hozir ancha ahvolimiz yaxshi, yaxshi bo'lib qoldik. Shanba kuni kechki payt soat 10larda issiq ko'tarilib, harorat ko'tarildi. Ko'nglanish, qusishning holatlari bo'lgandan keyin tibbiy yordam mashinasida bu yerga kasalxonaga keldik. Shu qarashyapti bizga. O't harorat tushgan, ichki tish ozgina bor. Endi bundan buyoq xotolasi yaxshi bo'lib ketadi. Lag'monda ozgina hidimi, ta'mi sal g'alatiroq degandan keyin shundan deb bilyapmiz. Shifokorning bizga ma'lum qilishicha, markazda davolanayotgan 21 nafar bemorlarning ahvoli hozirda yaxshi ekan. Biz masalaga yanada oydinlik kiritish maqsadida poytaxtimizdagi sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmatining Toshkent shahar boshqarmasiga keldik. 15-yanvar 21:30larda Respublika epidemiologiya va yuqumli kasalliklar shifoxonasiga 9 nafar bemorlar kelib tushgani. Bu bemorlar bilan biz suhbat o'tkazganimizda bular Shahantavor tumanida joylashgan katta bir qurilish tashkilotining ishchi xodimlari bo'lib chiqishdi. 16-yanvar kuni shu soat 2-3larda kechasi yana 12 ta bemor shu shifoxonaga joylashtirildi. Hozir 21 ta, demak bir lamcha tashxisimiz ovqatdan zaharlanish holati degan taxmin qilib turibmiz. Chunki buni asoslash uchun to'liq laboratoriya analizlarini rezultatlari chiqqandan keyin biz bunga bir xulosa berishimiz mumkin. Hurmatli fuqarolar, har doim taom iste'mol qilayotganingizda e'tiborli bo'ling. Har qanday noto'g'ri ovqatlanish o'limga sabab bo'lishi mumkin.